bilmagan yoki ko'rmagan maqsadiga u yetmagan. Voy. Shakani u tan olmagan. Chunki u bilmaydigan tan. Kal bolani ko'rgan. Sochini ham o'stirgan. Voy, o'stirgan. Qoshlari ham mayin bo'lgan. Shaka, to'g'risida nima desak, bo'ladi adamda albadi. Lekin bizda aytmadik bundan shoir rep abadi. Har kim o'zini bilmasdan yashasin axir. Mustaqillik qadrlang, seving vatanin. Ha, nima bo'l? Hamma yashasin axil. Axil. Axillikda. Shaka rep qiroli.